go'shtlarni barrasini xarid qilishingiz mumkin bo'ladi, bilasizmi? Bizni kutib qoldinglarmi? Kutib qoldingizlar, kech qoldinglar. Ish tezroq bo'lishi uchun. Kuydirib beradi. Ha, shunaqasi ham bor buni. Oxirini ko'ramiz. Bo'ldi tayyor. Ha, tayyor bo'ldi. Chiroyli. Hozir bitta suv bilan olaylik. Nima qilamiz endi? Tektab turasiz. Buni aralashtiramiz endi buni. Nima? Olib qo'ying deydi-ku. Bunisiga nima deysiz, go'shtxo'rlar? Uni yeymiz endi. Bo'ldi. O'zgacha va sizga yoquvchi taomlarni biz birgalikda tayyorlab ko'rsatamiz.